Amir Temur büyük devlet arbabı mahir sarkarda sifatida nafaqat o'zbek xalqi balki bütün dünya tarixida iz qoldirgan. Uning shaxsiyati davlatchilik tarixida tutgan o'rni mamlakatimiz milliy mafkurasining ajralmas asoslaridan biri sanaladi. Shu bois O'zbekistondagi oliy harbiy ta'lim muassasalariga tayanch mutaxassislar yetkazib beradigan o'rta maxsus ta'lim muassasalari Temurbeklar maktabi, harbiy akademik litseylari deya qayta nomlanib, zamon talablari asosida yangidan tashkil etildi. 2019-yil 28-iyundagi o'smirlarni harbiy vatanparvarlik ruhida tarbiyalash hamda O'zbekiston Respublikasi Qurolli kuchlari va davlat xizmati uchun kadrlar zaxirasini tayyorlash tizimini takomillashtirishga oid qo'shimcha chora-tadbirlar to'g'risidagi prezident qaroriga muvofiq O'zbekiston Respublikasi Davlat xavfsizlik xizmati tarkibida ham Temurbeklar maktabi harbiy akademik litsey tashkil etildi. Ta'kidlash joizki, poytaxtimizning Yunusobod tumanida joylashgan Davlat xavfsizlik xizmati Temurbeklar maktabining qurilishi, o'quv jarayonlarini tashkil etish masalalari bevosita davlatimiz rahbarining nazoratida bo'ldi. Joriy yilning 7-yanvar kuni prezidentimiz mazkur zamonaviy ta'lim maskaniga tashrif buyurib, yaratilgan shart-sharoitlar bilan yaqindan tanishdi. Dastlabki o'quv yilida 5600 talabgordan eng bilimli 100 nafari saralab olindi. Ta'lim sifatini oshirish maqsadida mamlakatimizning nufuzli oliy o'quv yurtlari bilan hamkorlik yo'lga qo'yilgan bo'lib, dars jarayonlariga malakali professor o'qituvchilar jalb qilingan. Muassasadagi 18000 kitob fondiga ega internet tarmog'iga ulangan zamonaviy kutubxona esa o'quvchilar uchun yana bir qulaylik. Litseyning Amir Temur nomidagi Davlat xavfsizlik xizmati akademiyasi bilan bir hududda joylashgani ham o'quvchi yoshlar uchun amaliyot sirlarini chuqur o'rganish, eng muhimi kelajakda o'z sohalarining yetuk mutaxassisi bo'lishlarida o'ziga xos imkoniyat. Davlat xavfsizlik xizmati Temurbeklar maktabi harbiy akademik litseyi ilk qaldiroqchilarning bitiruv marosimida har bir o'quvchi yaratilgan mazkur sharoit va imkoniyatlardan unumli foydalanib, vatanimizga kerakli mutaxassis bo'lib yetishishi zarurligi aytib o'tildi. Saf maydonida Davlat xavfsizlik xizmati rahbariyati, o'qituvchi va murabbiylari ota-onalari qarshisida qo'r to'kib turgan o'g'lonlarning oldiga qo'ygan maqsadlari, erishayotgan yutuqlari ham shunga monand. Masalan, imtiyozli diplom bilan bitirgan 15 nafar o'quvchi Davlat xavfsizlik xizmati akademiyasiga imtihonlarsiz o'qishga kirish huquqini qo'lga kiritgan bo'lsa, 30 nafar o'quvchi xalqaro IELTS sertifikati sohibi bo'ldi. Tantanali tadbirda bitiruvchilar Davlat xavfsizlik xizmati rahbariyati va mas'ul ofitserlardan diplomlarni qabul qilib olishdi. Avvalo, mana shunchalik sharoitlar qilib bergan prezidentimizga kattakon rahmat deymiz. Haqiqiy bir zamonaviy ota-ona sifatida farzandimizga uyda qilib berilmagan sharoitlarimizni ko'rdik bitta. O'zbekiston Respublikasiga sidqi dildan xizmat qilmasa ham bo'lmaydigan darajada chiroyli sharoitlarni qilib qo'yishdi. Kattakon rahmat. Prezidentimizni qarorlari bilan tashkil qilingan litsi bo'lgani uchun hamma narsa o'z joyida, o'sha zamonaviy texnologiyalar bilan jihozlantirilgan hamma narsa bu o'qishga kirib, mas'uliyatli, qat'iyatli bo'lishga erishdim. Butun O'zbekistondan do'stlar orttirdim. Kelajakda orzuim Davlat xavfsizlik xizmati akademiyasining kursanti bo'lib, yurtimizga sadoqat bilan xizmat qilish. Bugun harbiy libosda savlat to'kib turgan yigitlarimiz xalqimizga, vatanimizga sadoqat bilan xizmat qiladigan yetuk bir shaxslar bo'lib yetishdi. Albatta, bu bizga yaratilgan katta imkoniyatlarning kichik bir natijasi deb bilaman. Bundan keyingi ishlarimizda ham biz Temurbeklar maktabi o'quvchilari bilan yaxshi natijalarga erishishga harakat qilamiz. Albatta, bugungi kun talablariga to'liq javob beradigan o'quv maskanida ta'lim olgan ushbu bitiruvchilar ham yangilanayotgan O'zbekistonga yangi kuch, yangi avlod bo'lib yetishishdi. Oliy maqsad sari dadil borishlariga ishonch bildiramiz. Dunyoga taralsin shuhrati, Temurbeklarning maktabi, Temurbeklar maktabi.